Shahram Giyosov sobiq jahon chempioniga qarshi jang qiladi. Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, siz Shumbola TV kanalidasiz. Agarda kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Professional bokschimiz Shahram Giyosov 24 avgust kuni Meksikada jang olib borish haqida xabar qilgandik. O'sha kuni jangda hamyurtimizga kim raqiblik qilishi aniq bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha Shahramning navbatdagi raqibi kolumbiyalik Darles Perez bo'ladi. Ma'lumot uchun Shahram shu kungacha professional boksda 8 ta jang o'tkazgan va ularning barchasida g'alaba qozongan. 6 ta nokaut. Perez esa professional ringda 40 marotaba jang qilgan. Ularning 34 tasida g'alaba qozongan, 22 ta nokaut, 4 marotaba yutqazgan, 3 ta nokaut va 2 ta durangni qayd etgan. Kolumbiyalik bokschining statistikasiga nazar tashlar ekanmiz, u jang qilgan bokschilar orasida o'zbekistonlik Bahodir Mamajonov, Anton Kroli, Luyk Kembli, Maksim Dadashev kabi nomlar ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, Perez WBA chempionlik kamar uchun ham ringga ko'tarilgan. Bir necha marotaba vaqtinchalik chempion unvoniga ega bo'lgan. Aziz yurtdoshlar, nima bo'lganda ham Shahram Giyosovga omad tilagan holda biz videorolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.